2300 dolarga zavodskoy traktor olib minsa bo'ladimi degan akalarimizga chambog'oldi boy qiladigan cho'ntagini to'ldiradigan zavodskoy traktorimiz. Akalar, ko'ryapsizlar, traktor, zavodskoy traktor atadi 2300 dollar. Bitta yurgizib ko'rsatib bering. Yurishlarni ko'ryapsizlar. Viloyatda kombinat bozorida biz traktorimiz Humoyun ukamizni agrotexnika do'konlarida kelganmiz. Hozir biz sizlarga traktorimizni polniy arzonini qilib beramiz. Humoyun yaxshisiz, katta rahmat. Traktor zo'rini olib kelibsiz va endi buni bir obunachilarimizga nima afzalliklari bor, buni nimalari, rasxodlari, puli qanaqa qo'shimcha nimalari bor? Pulini ichida shularni bir qator gapirib o'tib ketsak. Bu traktorimiz 196 motor bo'ladi. Xo'p, ot kuchi 17 talik. 17 ot kuchiga ega. Xo'p, skorisi 6 talik bo'ladi buniki. Skorisi 6 talik, toshbaqa quyon skorisi bor. Xo'p, seplenan, nufta gaz, barcha funksiyasi bor. Xo'p, akkumulyatorlari shu Damas'da akkumulyatordan, katta akkumulyatordan qo'yilgan. Faralari radiatorgacha bor. Fara radiatorgacha bor. Xo'p, bu komplektida nimalar bor? Komplektida jatka o'tiradigan ikkita parayli universal jatkasi komplekt holatda qo'shib beriladi. Undan tashqari freza, yer haydovlari, freza, bir uygimali freza pulyulari komplekt holatda. Hozir 2300 dollarning ichida jatkasi ham bor. 2300 dollarning ichida freza, traktor bo'lsa pulyulari bor. Jatkasi. Freza, ajab deni. Alohida olsa bo'ladi. Jatkasi necha pul? 700 dollar alohida. Demak 3000 dollarga komplekt qilib yig'dirib olsa bo'ladi. Bemalol bo'ladi 3000 dollarda ichiga. Bu nechta rasxod qiladi dedi buni? Rasxod soatiga 800 gram salalka rasxod qiladi. Rollari gidravelka, yumshoq. Rollari yumshoq, gidravelik. Orqalarida ham gidravelika o'zlari o'zi ko'tarib, o'zi tushiraveradi, mana. Tushiradi mana. Balonlarni razmer qilaverasizlar, bemalol. Endi bu urasan haligi uylarda teplitsalarni ichiga kirib haydagani o'ta yaxshi ekanda, xolos qulayligi zo'r. Xo'p, bundan tashqari yana nimalar bor do'konda, misol traktordan tashqari? Jig'ildirayli o'sha mushnoy avtomobillar bor. Choda dravelkalar, barcha turdagi qishloq xo'jalik texnikalari bor. 7 ot tushdan boshlab shu 15 ot tushiga bo'lgan avtomobillar bor. Bundan tashqari joda dravelkalar, o'tmaydiladigan Makkani sirta beradigan dravelkalarimiz, o'tmaydiladigan dravelkalarimiz, barcha turdagi agrotexnikalar bor. Hamma o'sha karcher apparat. Ularda puli qanaqa bu? Xo'p, 4 milliondan boshlanib 15 milliongacha bo'lgan matabloy bor. Ot kuchlarichi bular? Ot kuchi 7 tadan 15 tagacha bo'lgan o'sha ot kuchi matabloylar bor. Manullarki 7, manullisi 7 ot kuchi. Kichinalar 3 xil 4 xil variantlar bor. Statorli, farali, har xil variantlari bor. Xo'p, faralimizning narxi 4 million 600, statorli 5 million 300, bunisi 4 million so'm. Bular 4 million. Bu kattalarchimi, ko'ptalar? Bu kattalari. Ha, motorlari ham. Salalkalilarimiz bor kattalarimizdan, yangili yetib kelgan 10 million 200 ming so'm. 10 million 200. Bu birimizni ikki qildiraylisi. Qorbalonli zubirimizni ikki qildiraylisi. O'sha kelgan. Hali traktorimizmi? Ha. Ular narxi 15 million so'm. 15 million ikkitali. Bu nima bu? Salalkami? Bu ham salalka radiatorli. O'sha ot kuchimi? 15-17 ot kuchi bo'ladi. Ot kuchi. Bundan tashqari bitta mishalkalar ham bor ekan. Joda dravelkalar. Qancha bu? Mishalkamiz narxi 3 million 200 ming so'm, dastavkalari bor. Dastavkalari bor. Bu ju mana bu makka, bu makkalarda ham maydalaveradi bu. Makkalarda ham bemalol maydalaveradi. Buni ham 3 million 500 ming so'm. 3 million 500 ming. Bundan tashqari do'konning ichida boshqa agrotexnikalar ham bor ekan-da. Kirib ko'rsataylikchi. O'tmaydigan, o'tmaydigan chetkalari. Ularda juda ko'p narsalar bor ekan, do'stlar, ko'ryapsizlar. Matabloylarda xillari bor. Ichkariga kiramizmi bo'lsa? Ha. Qo'shimcha narsalari kerak bo'lgan o'sha yerda bo'ladigan bo'lsa qo'shimcha narsalarni yetkazib berishadi. Bundan tashqari motopilalar ham, motopilalar necha pul? 450. Hozir rasa sezon kelyapti, qish kelyapti. 1 milliongacha bo'lgan motopilalarimiz bor. 450 mingdan 1 milliongacha. 450 mingdan 1 milliongacha. Xo'p, akalar, u mo'shin akalarimizga karchilardan udarlari bor ekan va bu karcher, bu katta karcherimiz necha pul? 850 dollar Omax telepompa. Birinchi xil narxiga behazorat. Omax firmaniki. Omax firmaniki. Mo'ychani hamma narsasi bor ekan. Ularda kichkina, kichkinalari qanaqa? Kichkinalari 3 million 200 mingdan boshlanib, hop,
8 milyon geçe bugün şu kerçelerimizden bak. Kilavati yakara uzgörüyor. Mesela zor narsa çorup oldum onu çoruyla. Mini tekirme. Yürüyen mesela bunu. Bu un koğratta bu buldoy. Mekken ha bunun arka ne kadar bunu. Ben bir şey koyup edeyim bunu. 300 dolar. 300 dolar. 300 dolar. 220 şekilde ya. 220 geçtiğinde o üst ortu olardı. Vakum bile meydana verildi. Hayır normal. Vakum nereye mi var? O bundan tasarı akeller plisoslar ama plisoslar diyen hele var ya çoktadan torta küçükine geçer. Küçükine az ne çıplı çokta ne çıplı lan ne çıplı geçer. 100 dolardan 300 dolar geçer plisosunuz bu. 100 dolardan 300 dolar geçer. O divizyonlar ama oraya kekiriz. Pozor bana svet 3 bolu yaptı mı? Kazlar da bilmeli ki biz ahli svet 3 kere bolu yaptı mı? O da kereliği nerse. Şimdi haka kilavatı yakara, kolatı yakara, özgür ya bu. 3,5 kilavatlı divizyonumuz. Yemene turistler mümkün benzinli. Sadece 500 gram benzin rasfot kıladı. Narkı 3,600,000 son. 3,600,000. Bunlar kanak. Bu 9,000 marka çıkarış 3,5 kilavat çıkarı verirdi. Bizon firmasıya tekişli, starterli. Narkı 3,200,000 son bunu ki. 3,200,000. Bu loran şuna haka. Çok tanır şey. Apesli, avtomatli, averli divizyonumuz yetişiyor. Averli, motoru 192 motor, akümülatörleri kottadan admutikaları misli. 8,5 kilovat, narxi 650 dolar. 650 dolar. Kiyen bunu hem 6,5 kilovat. Bu hem averli, avtomatli. Şu avtomatik uçur, avtomatik yok kadar. Narxi 550 dolar. 550 dolar. Bu invektör, invektörlerden bir de şudur, bu invektör değil ama da böyle. Aha, stabilizatör, tuş küşetleri veriş için molcellengen. 5 kilovatliyimiz, Andele firmanı ki, admutikaları mislik. Narxi 155 dolar. Kogelleri kanalı. Kogelleri o 100 dolardan başlanıp 900 dolar geçe stabilizatörümüz bu. Bunlar ne çipirli ki bunlar? Ho, bunlar 45 volttan kotara beraber 15 kilovat. Narxi 3 milyon son. 20 kilovat diye geçiyor. 20 kilovatlık 3,700,000 son, 3,500,000 son. 45 volttan kotara beraber yani bu, 95 volttan kotara beraber yani bu. Evet, çok da arayan buna geliyor. Bu 30 kilovatlı. Şu an değilimiz. Şu an stabilizatör, çok küçüktür veren. Narxi 600 dolar. Narxi 600 dolar. 600 dolar. Narxi 600 dolar. Bunlar taşları. Xullas, agar texnika borki hamma narsa bor ekanda, suv nasoslari ham ko'ryapmiz bu yerda. Suv nasoslari necha puldan necha pulgacha? Suv nasoslarimiz 100 dollardan boshlanib 500 dollargacha bor. Kattalari ham bor 500 dollargacha. Bundan tashqari fermerlar, fermer akalarimiz uchun sigir sog'aydi 10ta bu to'g'rimi? Sigir sog'adigan apparatlarimiz 2 talik, bemalol bitta va 2 ta sigirni sog'a beraveradi. Turkiyaniki, narxi 6 milliondan. Narxi 6 million. Svarka apparat desam, xullas magazinga kelinglar akalar, xohlagan shunday kelasizlar, agrotexnika nima kerak bo'ladi, biz ishlaring bemalol bitib chiqib ketaverar ekan. Svarka apparatimiz u kichkinasidan tortib kattasigacha mavjud. Necha puldan necha pulgacha? 750 mingdan 2 milliongacha bor. 750 mingdan 2 milliongacha. Bundan tashqari suv apparatlarini ham ko'ryapsizlar. U nariyoqda kattasini ko'rsatib o'tib ketdi. Rasa bog'i bor akalarga, katta-katta bog'. Hali dori sepib yuradigan akalarimiz bor. Biznes qiladigan, ularga dori sepadigan apparatlar ham bor ekan matta. Bular necha puldan necha pulgacha dori sepadi? 750 mingdan 1 million 200 mingacha bor shu dori sepadigan apparatlarimiz. Soatiga qancha rasvot qiladi? Soatiga 50 gram, 100 gramgacha rasvot qiladi. O'zi bachogina bu sig'im 250 gramda, u 50 gramdan ham kamroq rasvot qiladi. Xo'p. Anchalar kimga shunaqa agrotexnikalar yoki mini traktor kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, xudo xohlasa behijolat qilib kelishilgan holatda dastavcha qilib qilib berishadi. Buni garantiyasini so'ramayapsizmi? Garantiyasi 6 oyga beramiz. 6 oy garantiyasi bor. Buni og'irligi qancha bo'ladi bu traktor? Og'irligi mana shu kampirli holatda 500 kilo chiqadi. 500 kiloga yaqin. Agarlar kimga mini traktor deysizlarmi, agrotexnikalar deysizlarmi, matabil o'ylami, drabilkalami, makka maydalaydiganmi, kimga shunaqa agrotexnika mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, manzilni qaytaraman. Farg'ona viloyati kombinat bozor, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib berishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.